Prezident xalq qabulxonalari eng olis chekka hududlarda sektor rahbarlarining ommaviy qabullarini tashkil qilayotgani ko'plab tizimli masalalarga yechim topish imkonini bermoqda. Muxbirimiz Surxondaryo viloyatida bo'lib o'tgan ana shunday ochiq jonli muloqotlar maydonidan xabar qiladi. Prezident xalq qabulxonasi va viloyat sektorlari rahbarlarining hududlardagi ochiq jonli muloqotlarda asosan ichki yo'llarni ta'mirlash, elektr energiyasi va ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash, ijtimoiy himoya bilan bog'liq masalalarga yechim so'ralyapti. Joylarda o'tkazilgan sayyor qabullardagi murojaatlar tahlilidan so'ng dasturlarga kiritilmagan hududlarda aholi uchun eng muhim masala bo'lgan ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida mahalliy byudjet hisobidan 125 km suv quvurlari olinib, amaliy ishlarga kirishildi. Deylik, Boysunning Dehiboloq qishlog'i aholisi murojaatlari asosida juda murakkab sharoitda qariyb 15 km suv tarmog'i bunyod etilyapti. Bu obodlik harakatini ko'p yillar kutgan dehqonbololiklar ham yeng shimarib tog' etaklari bo'ylab suv quvurlari tortishga yordam berishyapti. Shu paytgacha bizning xalqimizni suv tanqisligi qiynalgan. Ana shu masala bo'yicha murojaat qilgan edik, bizga tezda amaliy yordam berib, turba yetkazib berildi. Mehnatkash xalqimiz ham qarab o'tirmadi. Suv manbamiz mavjud. Tepada hozir mana 18 kishi mutaxassislar ishlayapti. Biz ularga turbalarni yetkazib beryapmiz, ular tortib kelyapti. Yoki Boysun, Denov, Angor tumanlaridan kelib tushgan murojaatlar asosida qator qishloq mahallalarida piyodalar yo'lakchalari, ichki ko'priklar barpo etish va ta'mirlash uchun mahalliy byudjetdan 160,5 ming tonna sement olib berildi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj 80 nafar murojaatchining esa davolanish, kontrakt to'lovlarini to'lash bilan bog'liq muammolari hal qilib berildi. Viloyat 1-sektor rahbarining Jarqo'rg'on tumanining Nurli Diyor, Oltinsoyning Ekraz mahallalaridagi sayyor qabullarida 332 ta masala ko'rib chiqilib, ularning bir qismi joyida hal qilindi. Qabulda 2 ta murojaat bilan murojaat qildim. Birinchi muammom biz Surxon sohil mahallasida yashaymiz. Oxirgi dom bo'lganimiz uchun bu yerdagi latogimiz yaroqsiz ahvolga kelib qolgan. Suv o'zi qalqib joyida turadi, ketadigan joy xud yo'qligi uchun bu yerdagi uyga zax o'tyapti-da, o'shuncha murojaat qildim. Ikkinchi murojaatimiz ko'chamizda yoritgichlar yo'q. O'zlari borib, ko'rib, ijobiy hal qiladigan bo'lishdi. Bu kabi ochiq jonli muloqotlar viloyatning boshqa manzillarida, hatto eng chekka tog'li hududlarda ham tashkil qilinyapti. Masalan, viloyat markazidan qariyb 300 km uzoqlikda joylashgan Tog'li, Chosh, Karsh va Maland mahallalarida prezident xalq qabulxonasi va viloyat sektorlari rahbarlari aholi muammolarini birgalikda o'rganishdi. Yo'llar ta'miri, qishloqdagi ichimlik suvi va elektr energiya ta'minotini yaxshilash, tibbiyot, maktab ta'limi uchun munosib sharoitlarni tashkil etish kabi masalalar Chosh, Karsh, Maland, Zoxona, Kunday Juvoz, Vochax va Xushxabar qishloqlarining aholisi tomonidan o'rtaga tashlandi. Mutasaddilarga aholi tomonidan ko'tarilgan masalalarni hal etish bo'yicha tegishli vazifalar ijro muddati bilan belgilab berildi. Shuningdek, qishloqdagi ishsiz fuqarolarga o'zini o'zi band qilishlari uchun tikuvchilik dastgohi, payvandlash uskunasi, pishirish pechi, o't o'rish uskunasi kabi jihozlar topshirildi. Yoshlar va maktablar uchun yetarli miqdorda kitoblar to'plami, shaxmat shashka doskasi va turli sport anjomlari topshirildi. Bu kabi ochiq jonli muloqotlar viloyatning boshqa hududlarida ham tashkil qilinyapti.